Kechdim. Lekin uyat edi. Нормально. Qasamini ichdim. Ko'rdingmi, qanaqa qimmat qizlarni O'jam mendan ketmasi uchun. Yana ham bu eng arzonlari kerak. Ajaldan Yetarchiga ishi yo'q. Yana ham eng arzonlari bular. Va eng arzonlari. Unga tushadigan emas, lekin. Kutganlarim bor uzoqdan termulib, hatto ishqim sevganlarimizning sevganlari bor. Sevmagin degandim qanchadan qancha, nima ham qilardim, yuragim parcha, devonalarchami yo chinlarcha sevganlar. Avval o'rtaq sevganlari bor. Bu uyda yeydi, avval o'ring. Non indama. Sevganlari bor. Ana kursilarga bunga tushib qo'rqasiz. Bo'larkan, lekin shunchalik yashagan. Ha? Ha. Ko'raman, ses ko'raman, men ham. Ichingga tiqib ol deganman. Nima qilasiz? Yo'q narsaga gap eshitayotgandimda. Hali muhitda. Chizmoycha. To'yga epizodga ketgani boshida o'yini boshladi. Ana degan tanishlaringiz opa kimligini aytmayman. Baloga qolib ketib qolaman. Kerakdim chunki menga keragi yo'qda birovni tanishi, birovga Xotin bilmas, atrofda yo'qmikan. Uyda bo'lsa ham mayli. Ichkarida o'rtaq, ichkarida. Qo'ydi. Senga ham qilaman bularga bu narsa. Jam ko'tarmaysiz. Bilmasam, men buguncha qo'ydim. O'rtoqlar nechi bugun? 14. Ha, aprelmi? Men martda yuribman hali. Nimaga Tushirgan ekan. Terrasaga o'tirish degan narigi xonada xayoli chiroyli ovqat. Qaysi xayolimga keldi, aytib og'zimdan aytmabman-da. Nima qilaylik ishlardi hali. Ko'radi. Kartoshkani alohida yoqqa qo'g'irib turib.